Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan tez va oson hamda samarali AutoCAD o'rganamiz. Hammaga assalomu alaykum. Ismim Elmurod Mahmudov. Ko'pchilikdan AutoCAD programmasi haqida har xil savollar bo'lganligi sababli bugun AutoCAD programmasi haqida video darslar qilishga qaror qildim. Birinchi darsimiz kirish darsi bo'ladi. Ya'ni programma haqida qisqacha to'xtalamiz. Uni maqsadi, afzalliklari, qanaqa sohada ishlatiladi va ozroq sozlashni tushuntiraman. AutoCAD programmasi Autodesk kompaniyasi mahsuloti bo'lib, bizda asosan injiniring sohalarda ishlatiladi. Ya'ni aniq o'lchamli chizmalar chizish uchun foydalanadi. Masalan, ko'pincha bizda arxitektura sohasida foydalaniladi. Ko'rib turganingizdek, va har xil chizim yoki detal chizish uchun ishlatiladi. Programma bunaqa chizmalar chizish uchun juda qulay va o'rganish uchun juda oson. Kompyuterda ozgina tushungan odam qiynalmasdan o'rganadi. Programmani ochganingizda shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Birinchi marta biz bu yoqdan ishlash uchun oyna ochamiz. New. Prosta open qilib ochamiz. Programmada ishlash uchun ozroq sozlab olish kerak. Ya'ni buning uchun o'ng tomonda past qismda klassik AutoCAD klassikka o'ta olamiz. Bunda почти hamma nastroykasi qilingan holatda bo'ladi, ya'ni ishlash uchun. Va biz bunda ozroq panellarni chiqaramiz va ozgina qismini sozlab qo'ysak bo'ldi. Buning uchun panel chiqarish uchun shunaqa bo'sh joyda o'ng knopkani bossak AutoCAD oyna chiqadi va biz bundan dimension panelini chiqaramiz, ya'ni o'lchash uchun. Va yana o'ng knopkani bosib eshikani view, ya'ni mana bu programma panel bu ko'rish, ya'ni mana top deb qo'yibdi, bottom deb qo'yibdi, ya'ni yuqoridan, pastdan, yon tomonlardan ko'rish uchun ishlatiladi bu panel. Va ozroq sozlay olamiz. Buning uchun toolsga kirib options kiramiz. Displayga o'tib kimdadir mana bu galichka turgan bo'ladi. Bu mana apply bosganimda ko'rindi. Bu meshkani roligini ekrandagi ko'rinish, ya'ni yordamchi panel deylik, yordamchi shunaqa. Bu bizga kerak emas, chunki meshka roligi bilan ishlasa bo'ladi. Buni olib tashlaymiz. Va kursor razmerini sal yerikroq qilib qo'yamiz, chunki belgilashga oson bo'ladi. O'ng tomonda open and save ga o'tganimizda mana bu yerda save as degan joyda siz AutoCAD'ingizni bitta oldingi versiyasida yoki o'zida turgan bo'ladi. Biz uni 2007-yil versiyada qo'yib qo'yishimiz kerak. Chunki qachon saqlanib qilganimizda o'sha 2007da saqlanib qiladi va boshqa versiyalar ham ocha oladi bemalol, ya'ni savol bo'lmaydi. Bu yoqdan meshkani o'ng knopkasini nastroyka qilamiz. Bunda meshkani o'ng knopkasida bir qancha buyruq berish, ya'ni buyruqlarni bajarishni ta'minlaydi. Masalan, 2-3 buyruqlarda, masalan, eng oxirgi buyruqni qaytarishini galichka qo'yamiz va
shortcut menu debdi. Ya'ni qisqacha, ya'ni yordamchi oyna chiqadi va enter, ya'ni biz bironta buyruqni olib oxiriga tugatishimiz uchun ishlatamiz. Просто tugatish uchun ishlatiladi. Close qilamiz. Bo'ldi. Shunchaki OK ni bossak, bu sozlash anaqamiz bo'ldi. Va o'ng knopka dedim, sinab ko'ramiz. Masalan, bosganingizda eng oxirgi buyruqni ochdi mana qaytadan. Agar buni bu yana bir narsa qolib ketibdi. Bu yoqda mana bosganingizda mana galichka qo'yish kerak. Bunda hozir qaytargan aytilgan narsalar 250 millisekundda bosganda yoki tez bosganda yoki sekin bosganda o'sha buyruqlar almashadi. Mana oxirgi buyrug'imiz chiqdi va uni sekinroq knopkani bosganimizda boshqa oyna chiqadi. Endi tugatish dedim. Uni tushuntiraman. Mana buyruq olib chizdik. Buni tugatish uchun yoki escape ni bosish kerak yoki meshkani o'ng knopkasini bosish kerak. Endi programmada meshka bilan qanaqa ishlaniladi? Masalan, bironta obyektni yoki jismni yoki panelni belgilash uchun meshkani chap knopkasi bilan belgilanadi. Unda o'ng tomonga bir marta bosganda o'ng tomonga yoki chap tomonga yurg'izish mumkin. Shunda ikki xil rang chiqadi. Kimda o'ng tomon, chap tomonda yurganda yashil, o'ng tomonda yurganda ko'k chiqishi mumkin. Hozir menda boshqa ranglar chiqdi. Qizil, boshqa rang chiqdi. Buni nima uchun ikki xil rang? Bunda prosta chap knopkani bosib, shunchaki chap tomonda yurg'izganingizda shu rang qanaqadir jismga ozgina qismi tegsa ham buni belgilaydi. Belgiladi. Bu belgilangan anaqadan chiqish uchun prosta shunchaki escape ni bossa, bu belgilashdan chiqib ketadi. Endi chap tomondagi rang nima? Bu chap tomondagi rang bosib chap tomonga tortganimizda shu rangning ichiga kirgan jismni belgilaydi. Ko'rib turganingizdek, kirganini belgiladi, lekin ozgina tegib turganini belgilamadi. Shu bilan farq qiladi. Rolikda ham 2-3 xil anaqada ishlatish mumkin. Masalan, aylantirganingizda zoom, ya'ni jismni yaqinlashtirib uzoqlashtiradi. Aylantirganda shunchaki bosganda, ya'ni mana bu qo'l chiqdi, ya'ni o'ngga, chapga yoki yuqori pastga surib ishlatiladi. O'ng knopkani tushuntirdim. Bu oxirgi buyruqni oladi. Mana eng oxirgi buyrug'imiz line, ya'ni mana bu paneldan line buyrug'ini olgandik. O'ng knopka mana o'shani oldi. Buni sekinroq bosganimizda bu oyna chiqdi. Azizlar, shuning bilan birinchi darsimiz tugadi. Xudo xolasa keyingi darslarimizda yana birin-ketin bu yoqdagi panel yoki boshqa anaqalarni tushuntirishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.